mas'ul desak, ularning mas'ulligini qay darajada his qilyapmiz? Davlatning mas'ulligi esa unga qaratayotgan e'tibori, ajratilayotgan mablag' va tashabbuslar bilan ko'rinadi. Keling, mana shu masalani oydinlashtiramiz. Marhamat. Juda ham to'g'ri hozir masalani ko'taryapsiz-da, bu masalani har bitta O'zbekistonda yashaydigan inson his qilish kerak. Bitta achinadigan joyimiz bor. Yoshi ulug'lar ko'pincha gapirishadi. Biz hozir ichimlik suvini isrof qilyapmiz. Bu nihoyatda aslida musulmonchilikda ham isrofgarchilikka yo'l qo'yilmaydi. Ko'p mamlakatlarda bo'lganmiz, boshqa mamlakatlarda ko'rsangiz ichimlik suvi alohida beriladi iste'mol uchun. Sug'oriladigan alohida suvlari yetkazib beriladi, ba'zi bir mamlakatlarda ko'rgansizlar. Bizda endi eski paytdan ariqlardagi oqqan suvdan o'sha daraxtlar sug'orilgan. Hozirgi kunga kelib, albatta suvning ham narxi bor. O'sha bir kub metriga kimdir xonadonidan olib chiqib sug'oradigan bo'lsa, o'shanga ham xalq tomonidan majburiy ravishda pul to'lanadi. Chunki счетчиги bor, uni hisoblagichi bor, hisoblagich orqali pul to'lanadi. Endi hammani ham bunga qurbi kelvermaydi. Chunki eng asosiy daraxtlarning ko'p joylashgan joyi mahallalarda, domlarning orasida. Ko'p qavatli uylarning birinchi qavatidagi insonlar bilan gaplashib iltimos qilaman, oldinglarga daraxt ekuvdik yaqinda, yo'q ekiluvdi. Shuni sug'orib qo'ysanglar bo'lmaydimi desak, pulini kim to'laydi? Chunki to'g'ri, uni talabi to'g'ri. Men shu mutaxassislardan iltimos qilardim. Qani endi shu masalani ham bir ommaga ko'tarib, shu sug'orish tizimini balkim ichimlik suvidan emas, qanaqangidir o'sha kanallardan, qanaqangidir bir sun'iy yo'l bilan olib kelib daraxtlarni sug'orish tizimini agar yaratadigan bo'lsak, albatta boyaga aytganlaridek 30% yoki 40% emas, 90% gacha daraxtlar, albatta 10% u tabiiy quriydi. 90% gacha o'sha qurimasdan o'sha daraxt ko'karib ketishi oldi olinardi. Ham suvni yetkazib beradigan bo'lsak, vatanimizdagi ekilgan bog'lar yana ham chiroyli bo'lib ko'karardi. Demak, mas'uliyat kimda degan savolimizga siz har ikki tomonda mas'uliyat birdek degan ma'noda javob beryapsiz. Hozirgi ko'tarilgan masalaga Bobur aynan masala